있잖아. Bu yoqqa, janob. 一家大小洛阳来，我为你着想。我为你种下三千佛，我为你画。 Janob, mana bu uyda bir muhtoj yashaydi. Xonim, boshqaruv raisi ichkarida. 花费许多。 Janobjon, Ling ustoz, bu yerga qanday kelib qoldingiz? Huzuringizga kambag'allikka qarshi kurash bo'limida mudir Xuanni boshlab keldim. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kambag'allik? Ahvolim unchalik yomon emas. Janobjon, bu sharoitlarga bir qarang a. Unchalik yomon emas deysizmi? Ha, Ling ustoz. Bu uy Jan oilasining avloddan avlodga o'tgan uyi. Menga bu yerda qulay va ko'nikkanman. Yo'q. Bu yana nimasi? Quchoqladimi? Janobjon, men sizni g'ururingizni tushunaman, lekin xotirjam bo'ling. Biz bu yerga sadaqa ulashgani kelganimiz yo'q. Men bu yerga hokimiyat vakili sifatida g'amxo'rlik ko'rsatish uchun keldim. Mana bu sovg'alarni qabul qiling. Olavering. Voy, suratga ham tushamizmi? Unda kiyimimni almashtirib chiqay. Albatta. Hoy, Men hozir. Mudir Xuan, kechirasiz. Janobjonni fe'li biroz og'irroq. Jahlingiz chiqmasin. Hammasi joyida. Biz odamlarga yordam berish uchun keldik. Odamlar esa bizga bo'ysunishlari shart To'g'ri. emas. Shuning uchun Men tayyor. Mudir Xuan, keling, suratga tushamiz. Oling. Nima? Oling endi. Nimadir xatolik bor. Qani, jilmaying. Hozir. Nazarimda mudir Xuan bu yerda ko'proq muhtoj odamga o'xshab ko'rinadi. Bu yerda nima bo'lyapti o'zi? Buncha hashamatli mashinalar qayerdan kelib qoldi? Bo'ldimi? Mudir Xuan, tushunaman. Ishingiz murakkab, lekin men buni qabul qila olmayman. Men muhtoj emasman. Kambag'al ham emasman. Bularni chindan ham muhtoj bo'lganlarga bering. Qo'ysangiz, janobjon, bularning barchasi xayriya. Dahua kompaniyasidan. Meni vazifam ularni muhtojlarga yetkazish. Bu mening majburiyatim. Unday bo'lsa aslo olmayman. Bu narsalar Dahua kompaniyasidan deysizmi? Men o'zim xayriya qilishlarini so'ragan. Janobjon, bu nimasi? Men o'g'lingizni sinf rahbariman. Qanday yashayotganingizni yaxshi bilaman. Siz bilmaysiz. Hatto o'g'limning ham xabari yo'q bundan. Voy bo. Manmanlik yaxshilikka olib kelmaydi. Janob, bularni oling. Rais Xua, bu yerda qanday paydo bo'lib qoldingiz? Mudir Xuan, Labay. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Kambag'allikka qarshi kurashyapmiz. Sizning 10 millionlik xayriyangiz tufayli bizning ishimiz jadal sur'atda davom etyapti. Tadbirkor sifatida odamlarning qashshoqligidan chiqishiga yordam berishim shart. Bu meni burchim. Qani u muhtoj odam? Anavimi? Ha, to'g'ri. Xuan xonim, siz bilmaysiz, men uni o'g'li Jansina sinf rahbariman. Bola shunchalik muhtojlikda yashaydiki, bitta daftarni ikkita fandan qilib tutadi. Axir bu ko'ngilni ezmaydimi? Bo'lishi mumkin emas. Men Jansiga oyiga 2000 beraman-ku. Oh, janobjon, o'jarlik qilmang. Bu nimasi? Mayli, mayli, bahslashmayman. Ammo bu narsalarni olmayman. Boshqalarga bering. Huoyi, ular ketishsin. Gaplashib olishimiz kerak. Ha? Nima, nima? Nima dedingiz? Bo'ldi, ketinglar. Men janob Jan bilan bir narsani muhokama qilishim kerak. Mayli, Hoy, yigitcha. Yuring. Xo'p bo'ladi. G'alati. Ular rostdan ham kambag'almi o'zi? Balki Dahua kompaniyasining shaxsan o'zi yordam bermoqchidir. Axir buning o'zi Dahuadan-ku. Mayli, keta qolaylik. Ustozlin, mudir Xuan, nima bo'ldi? Nega kelding yana? O'tgan safar Dahua kompaniyasining strategiyasi haqida tushuntirgandim-ku. Endi nima? Oldingizga ish bilan kirib bo'lmaydimi? Mayli, mayli, kiraver, mayli. O'zingiz o'ylab ko'ring. Mana shu vayronada yashaysiz. Ijtimoiy xizmatdagilar allaqachon kelib ketishgan. Siz bilan o'g'lingizga qiyin bo'ldi. Men uni xafa qilmaganman. Oyiga unga 2000 dan beraman. Axir o'zi tejaydi. Bunga meni nima aloqam bor? Xo'p. Sizga bir savol. Rostdan ham kompaniyani unga berishni xohlamaysizmi? Sen juda yaxshi boshqaryapsan-ku. U nima qiladi kompaniyani? O'g'lim avval ulg'aysin. Ulg'aygach. Mayli, unga 100 kvadratli kvartira, 200 minglik oddiygina mashina olib beramiz. Yaxshi ko'rgan qiziga uylanadi. Men esa nevaralarimni parvarish qilaman. Zo'r, a? Dada. Dada, men hozirgina ustozling va mudir Xuan bilan uchrashib qoldim. Ular bizga yordam berishmoqchi ekanligini aytishdi. Nima gap o'zi? Aytganday, dada, bu kim? Ah, bu Xuva xolang. Salom, Xuva xola. Ha, imtihonlaring yaqinlashib qoldi-ku. Bor, tayyorlan. Dada, meni imtihonlarim ertaga. Nima? Ertaga? Imtihoning ertagami? Albatta. Bilasizmi nima? Men barcha fanlardan 700 dan ortiq ball to'pladim. Zo'r universitetga kiraman. Albatta, Jan Dayunning o'g'lisan-da. Meni genim. Sizda qanday genlar bor ekan, tushunmayapman. Dada, bo'ldi. Men ishlab pul topganimda bizga katta kvartira sotib olaman. Aytgancha, dada, kiraverishdagi mashinalarni ko'rdingizmi? Ehtimol Xuva xolanikidir. Qiziq, menga ham shunday mashinada yurish nasib etarmikin? Maybach. Zo'r mashinada. Ha? Siz bularni bilarkansizda. Hech bo'lmasa nimadir bilasiz. Barakalla. Mayli, dada. Men unda o'qishga ketdim. Xuva xola, tanishganimdan xursandman. Ha. Qarang, boshqalarning shunaqa o'g'il farzandi bo'lganda, u bilan faxrlangan bo'lishardi. Hey, bo'ldi, gapni bas qil. Ishga o'tamiz. Li Guanji qaytib keldi. Jan Dayuan. Men vaqti kelib albatta qaytaman. Men faqat bir marta yutqazdim, lekin men Wall Streetga jamoam bilan qaytaman. Sabrsizlik bilan kutaman. Mag'lub bo'lgan dushman qasos olmoqchimi? Siz uni yetarlicha baholamayapsiz. U Wall Streetga kelgach, qora ot bo'lib qoldi. 5 yil ichida yetakchi bankni boshqarib, Wall Streetni zabt etdi. Lekin eng muhimi, uni bir shogirdi bor. U Wall Street dahosi. Bir yil ichida moliyaviy dunyoda birinchi o'ringa chiqqan. Bularni menga umuman qizig'i yo'q. Imtihon sinovlarini boshlaymiz. Men tugatdim. Yaxshi. Boraver. Natijalarni tekshiraman. Ballaringni ko'rsatchi. Dada, nega siz umuman xavotirlanmayapsiz? Boshqa ota-onalar natijalarni ko'rib asabiylashyapti. Men nega xavotirlanishim kerak? O'qigan sen eding, topshirgan ham sen. Bu seni hayoting. Li Guanjining shogirdi Nebozg'ut boshqaruv raisi Li Minzin kompaniya filialini ochish uchun mamlakatga qaytib keldi. Uning maqsadi moliya sohasida birinchi bo'lish va nihoyat Nebozg'ut bozorga qaytmoqda. Men qachon shunday zo'r kompaniyaga ishga kira olaman, a? Nebozg'utgami? Bo'lmag'ur gapni qo'ysangchi. U yerda qiladigan ishni o'zi. Dada, axir bu Nebozg'ut-ku. Ular Wall Streetda allaqachon birinchi o'rinda. 10 yil oldin bozordan ketishgan edi. Endi esa qaytib kelishyapti. Va biznesda haqiqiy to'polon ko'tarishadi. Ha, o'g'lim, yana qanaqa to'polon? Sen biznes nimaligini bilasanmi o'zi? Albatta, bilmayman, lekin siz ham bilmaysiz. Menga aql o'rgatmang. Ha, men bilmayman. Bilsang, Liu Guanja 20 yil oldin meni qo'l ostimda ishlagan. Isitmangiz yo'q. Nega safsata sotyapsiz? Hop. Mayli, xohlasang ishonma. Shunday qilib dada, sizni ishingiz mana bularni yig'ish, hobbingiz maqtanchoqlik, a? Wow! Qoyil! Ko'rib qo'ying. Shoshmay turing. Hali ishlab pul topaman. Sizga katta saroy sotib olaman. Zo'r mashina ham. 709 ball. Viloyat chempioni emas albatta. Lekin shahar chempioni.